Assalomu alaykum hammaga. Sizlar bilan yana Mirzo Minecraft. O'tgangi videomizda biz imperiya quramiz degandik. Biz boshqa tekis joy topdik, normalniroq joylar topdik. Endi mana shu atrofga albatta birinchi kuchayib olib, temirli aslahalar olib, keyingina mir quramiz. Bo'lmasam ketdik. Birinchi qo'y chiqdi, buni o'ldirish kerak. Chunki go'sht kerak bo'ladi. Bu molam sol o'ldi. Buni go'shtlari kerak bo'ladi. Yana bitta qo'y, buni ham o'ldiramiz. Bo'ldi. Okey, endi biz normalniroq joy topishimiz kerak. Musul tashlab normalniroq joy topishimiz kerak biz uy qurgani. Okey, buni ham o'ldiramiz. Okey. Ashitga biz chiroyli katta uy quramiz. Bu tovuq yoshlik qilardi, uni o'ldirmayman. Yoshlik qiladi u hali. Uni go'shti bizga kerak emas. Bu daraxtni olaylik. Bizga bular daraxtlar juda ham kerak bo'ladi. Chunki biz mashlardan quramizda. Mashlardan uy quramiz, kattakon imperiya quramiz. Buni ham olamiz. Iloj bo'lsa baklarini buzib ham ekib ham qo'yishimiz kerak. Ular keyin bo'laveradi. Okey, bo'ldi. Nimaga qatyapti bu? Okey, endi biz normalniroq joy topishimiz kerak. Bu qumlarni ham buzib olsak, derazaga kerak bo'ladi-da chunki. Rosa ko'p olishimiz kerak bu qumlardan-chi. Ko'p kerak bo'ladi chunki. Bo'ldi, qum ham oldik. Harom ekan. La'nati skelet. Seni yo go'shing yo'q bo'lsa. Sol o'l harom. O'le. Sol. Ablahlar, la'natlar. Palakatlar. Yo'qaki. Virsa qurib ikkita pechka yasab olishimiz kerak. 15 ta qo'y go'shti, 5 ta mol go'shti. Ikkita deganim, yaxshi. Bularni pishirib olsak, qornim juda ham och, jonim kam. Birinchi go'sht isish kerak. Keyin temirni ham isitaveramiz. Okey. Temir shart emas, birinchi go'sht. Bo'ldi do'stlar, bu isigancha biz uxlashimiz kerak, uxlab olishimiz kerak. Okey, mana divan qo'yib oldik, endi uxlaymiz. Do'stlar, mana turdik, ertalab ham bo'ldi va nihoyat biz ishimizni boshlaymiz. Go'shtimiz ikkitasi pishibdi, mol go'shti. Qo'y go'shtimizga hali jichcha bor. Okey. Ko'mirni bu yoqqa ol. Qo'yib qo'ydim. Keyin olaveramiz. Go'sht yeb olaylik, juda ham qornim och ketdi. 6 ta qoldi, deyarli 5 ta. 5 ta qoldi. Okey, pishdi mana. Birpasda pishdi. Olamiz. Biz yo'limizni davom etamiz. Okey, qumni almashtirib olamiz chiqish uchun. Bo'ldi. Endi biz joy topishimiz kerak. Mir qurgani. Daryoni kezamiz. Daryo. Okey, kema yasash kerak, kema. Veristak qani? Veristaydi. Buni almashtirib kema yasab olsak, kemada suzib yuramiz keyin. Okey, bo'ldi. Veristakni olamiz. Kemani qo'yib chiqamiz va yo'lga tushamiz. Bu delfinlar qaranglar, do'stlar, bu delfinlar. Orqamdan yurishibdi, sakrab. Mana shu daraxtlarni olaylik.
Bo'ldi, o'zi mana shu joyga keldik. Tek normalniroq joylar ekan mana shudan. Okey. Qishloq. Qishloqqa boramiz. Ovqat muammosi hal endi bizda. Boraveraylik-chi, birinchi ovqat olamiz. Okey, sabzini olamiz. Hozir olaveray. Sabzini olamiz. Okey. Ovqatlar. Nice. Ovqat muammosi endi bizda hal. Bo'ldi. Bitta qolib ketibdi. Hoppale. Endi uylarga kirib chiqamiz. Biz sandiqlar yo'q bo'lsa kerak. Chiroyli joy-a. Okey, divanim bor. Divan shart emas. Somonni buzib olamiz. Somonlar kerak bo'ladi chunki bizga. Mana somonlardan oldik. Golem. Okey, mana shu tomonlarga qurishimiz kerak-da. Qishloqqa yaqin bo'lish kerak-da. To'g'riga quraylikmi? Keldik do'stlar, hozirgi joyga. To'g'rigamda ko'rsatdim hozir. Ash joyga keldik. Do'stlar, вообще yonimda tog' bor. Biz ham mana shu yerda buzdik mana. Buzib, yerlarini tekizlab, o'xshamadi. Tekizlab, cho'tka qilib oldik mana. Cho'tka qilib endi yana bitta mana shunaqa ustun qo'yib chiqishimiz kerak. 3 ta, 4 ta, 5 ta, 6, 7, 8, 9, 10. 11-dan quramiz. Okey. Sakra. Hoppala, bo'ldi. Endi mana shundan 12 ta qo'yib chiqishimiz kerak. Nechta qo'ydim bo'ldi. Sana bo'ldim nechta qo'yganimni. Hop. Okey. Bo'ldi. Endi pastga tushamiz. O'xshamadi. Bu ham. Mayli, o'xshab qolar. Bundan sanaymiz 1, 2, 3, 4, 5, 6. To'xta. Bo'ldi-yu, men to'g'risini bunday mo'ljallab qo'yaveramiz-da. Bo'ldi, mana shundan 12 ta qo'yamiz. Okey. Hop. Okey. Bo'ldi. Endi pastga tushamiz. O'xshadi bu. Yaxshi. Endi tepadan turcha qilib o'rab chiqishimiz kerak. Okey, to'xta, bu ish bermaydi unisi. Biz tagiga pol qilib olaveraylik. Do'stlar, pol qilib olaveraylik, keyin tepaga qo'yamiz. Tepani bekitamiz keyin. Hozir polimiz 36 ta polimiz bor ekan. Mayli, boruv yasaveramiz keyin daraxtlardan ham. Okey. Qo'yib chiqamiz bularni chiroyli qilib tagini ham. Bo'ldi mana. Mashgacha 7 pol. Qolgan Xoromi, o'tormay yur. Kechqurunda mana shu tug'ilishadi-da bular. Buni ham ko'ziga qarab qo'ydim. Yo'q. La'natlar. Bitta ke. Yaxshi ham mana shu spam qilib qo'yganman. Seni o'ldirishim kerak o'zi asli. O'zingni o'qing, o'zingga tegdi. Urishasanmi ke? Bo'pti, tegmay qo'yveraman seni. Sen begunohsan. Bir uxlab olaylik do'stlar. Creeper kelyapti. Yo'q, qoch. Voy, onasini emsin. Xoromani chiqardi, la'nat Creeper. Divanmaga qo'yib spam qilib qo'yamiz. Yaxshi ham yerlarimiz bor, mana shu bekitib qo'yamiz endi. Okey, bo'ldi. Buni buzamiz ortiqcha. Hozir mayda daraxt yo'qmi? Mana qo'yib olay, hozir topamiz daraxtni ham. Uni ustunimizda 3 ta 4 tasi yo'q ekan. Men kirib qolmadimi? Yo'q, bu yerga olinmabdi. Maydamigina.
Mana. Bitta-yu. Mayli, topib kelamiz. Baribir daraxt kerak bo'ladi hozir, chunki bu pollarni hali bitga yeb qolamiz. Pollarimizni bitirgani ikkitami kam bo'lib qoldi. Okey, qo'yni o'ldirib olaylik. Qo'y go'shti shirinda baribir. Nyam. Mazali. Daraxt olib kelishimiz kerak bolalar endi biz. O'tlarda bormi? Jo'n daraxtlar bor ekan, yaxshi. O'sha yoqqa go. Bo'ldi. Okey. 29 ta bo'libdi bizda. Yaxshi. Yana jicha qazib olib, yana jicha olib, daraxtlardan chopib ketamiz keyin. Baklardan ham olib ketamiz buni. Faqat hozir emas, keyinroq. Hozir tezroq borishimiz kerak, pollarni qurib, Mirni imperiyani tezroq bitirish kerak. Okey, nimaga qatyapti bu bilmayman. Okey, bo'ldi. Hoppale. Endi buni ham. Nay. Okey, bo'ldi. Buni ham olaylik. Ortiqcha-da bolalar. Kam bo'lgandan ko'p bo'lgan yaxshi. Hech to'ymayman-da, shu nafsim ochda meni. Ko'rganim sarim oyim kelaveradi. Qaranglar do'stlar, mana shunaqaman-da men. Olaveraylik, yaxshi-yu. Okey. Yaxshi. Bo'ldi, mana keldik do'stlar bu yoqqa ham. 64 ta-yu 7 ta daraxt chopib kelibmiz biza. Yaxshi. Bularni endi pol qilib, taxtaga aylantirib, bu yerda to'ldirib, chiroyli qilib qo'yamiz. Okey. Hoppale. Hali uni chopamiz keyin. Okey. Bizdan u daraxtni ham joyiga qo'yib qo'yishimiz kerak, ustuni ham tiklab qo'yishimiz kerak. Buni keyin buzamiz, bu qumlarni. Mayli, hozir buzib olaveraylik, keyin daraxt qo'yib qo'yamiz. Chunki maytni ham to'ldirib olishimiz kerak-da. Birato'la pol qilganda to'ldirib ketaylik polni ham. Bo'ldi. Daraxtni almashtirib, daraxt qo'yib qo'yamiz. To'ldirib. Okey, bo'ldi. U qumni ham keyin buzamiz. Qilishda buzib yuboribman-u. Mayli. Tepasi buzilmaydi menimcha. Do'stlar, videomiz o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi video chiqish uchun like bos. Qani go.